بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم اللهم تسليما كثيرا وبعد الله سبحانه وتعالى bu Qur'onni bizga tadabbur qilishligimiz uchun va bu Qur'on bizga hayot manhaji bo'lishligi uchun nozil qildi. Lekin ming afsuslar bo'lsinki, mana bu Qur'ondan foydalanadigan odamlar nihoyat darajada kamayib ketdi. Hasan al-Basri rahimahulloh aytganlari kabi, Qur'on o'qiydigan odamlar 3 sinf bo'ladi deganlar. Qur'on o'qimaydigan toifa emas, o'qiydigan toifalar 3 xil bo'ladi deganlar. Bir toifa bor, Qur'onni o'zlariga tirikchilik manbasi qilib oldi. Ya'ni mana shu bilan Qur'on bilan tirikchilik qiladi. Uni borib turib bir izdihom joylarda o'qiydi, valimalarda o'qiydi, boshqa joylarda o'qiydi, pul oladi. Bu qavm o'zi bilan o'zi endi. Ikkinchi bir turi bo'ldiki, ular Qur'onni huruflarini joyiga qo'ydi, lekin hududlarini zoyi qildi degan. Qur'onni harflarini juda joyiga qo'ydi. Ular mihroblarda bu Qur'onni o'qidilar. Joylarda Qur'onni juda keltirib o'qidilar, tajvidlar bilan o'qidi. Lekin hududlariga kelgan paytda amal qilmadi. Alloh taolo ularni sonini ko'paytirmasin, lekin bizni bu zamonamizda juda ko'payib ketdi deganlar. Buni Hasan al-Basri aytibdilar. Hasan al-Basrining davrlarida shunchalik mana shu toifa odamlar ko'paygan bo'lgan. Ya'ni Qur'onni juda ham yaxshi o'qiydi, lekin uni hududlarini Qur'onga amal qilmaydi degan. Va uchinchi bir toifa borki, ular Qur'onni davosini qalblarini kasalligiga shunday qo'ygan odamlar degan. Ani ular Qur'ondan nima maqsad ekanligini tushungan odamlar. O'shalar haqiqatdan o'sha Qur'ondan maqsad nima ekanligini tushungan odamlar shular degan. Demak, biz uchun juda muhim narsa Qur'ondan maqsad nima ekanligini tushunishligimiz va uni tadabbur qilishligimiz. Tadabbur ma'nosini haqida kecha biz gapirgan edik. Tadabbur degani o'zi arab tilida dubrun kalimasi bir narsani orqa tarafi degan ma'noni bildiradi. Tadabbur degani demak bir narsani bir ma'noni tushungandan keyin uni orqasidagi ma'noni anglab yetishlik, undan maqsad nima ekanligini bilib yetishlik bu tadabbur bo'ladi. Bunda Alloh subhanahu va taolo kishiga qanchalik darajada fahm bergan bo'lsa, xuddi Ali roziyallohu anhu aytganlari kabi, Ali roziyallohu anhudan so'ralinganda sizga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizga aytmagan bir ilmni o'rgatganmi? Deganda aytdilarki, yo'q, sizlarga aytgan narsani bizga ham aytgan, o'sha. Lekin illo bitta narsa borki, Allohning kitobidagi fahm degan. Xuddiki Masruq aytgani kabiki, biz sahobalardan ko'pidan ilm so'radik, oxiri bir xulosaga keldikki, ularning ilmi Qur'onda ekan degan. Mana shu Qur'on o'sha boshidan oxirigacha bizning qo'limizda turibdi. Hozirgi kunda bu Qur'onchalik ko'p kitob yo'q. Bu Qur'onchalik to'g'ri kitob yo'q. Hech joyi birorta harfi ham o'zgarmagan, qanday nozil qilgan bo'lsa, Alloh subhanahu va taolo Jibril alayhisalomga qanday aytib bergan bo'lsa, xuddi shunday bizga yetib keldi Qur'on. Lekin uni tadabbur qilib, qanday qilib turib biz o'zimiz mana shu Qur'ondan foydalana olamiz. Mana shu narsa biz uchun juda muhim narsa bu. Tadabbur ma'nosini haqida gapirgan edik kecha, ya'ni bir narsada maqsad uni ortidagi bir ma'nolarni bilishlik. Bunga ba'zi bir misollar keltirgan edik. Masalan, Musa alayhisalom o'zlarini g'ulomi bilan birga, ya'ni Yusha ibn Nun deyiladi, g'ulomi bilan birga safar qilib chiqdilar ilm o'rganishlik uchun. Musa alayhisalomdan asli o'zi bir kishi kelib so'radiki, "Ey Nabiyulloh, sizdan ko'ra olimroq kishi bormi bu dunyoda?" deganda, "Yo'q" deganlar. "Allohu a'lam" demaganlar. Shunda Alloh taolo u kishiga aytdiki, "Sendan ko'ra ilmliroq bizni bir bandamiz bor." deganda, "Ey Robbim, unga qanday yetib boraman? Menga o'shani yo'lini ko'rsatgin" dedilar. Qarang, payg'ambar kishi bo'lib turib, sendan ilmliroq kishi bor degan paytda o'shani oldiga borishlikka harakat qilgan. Keyin Alloh taolo uni borishlik yo'lini ko'rsatdi. Dengiz sohili bo'ylab ketasan, bir nimada savatda baliq ovagin, shu baliqni yo'qotgan joyda shuni topasan degan. Bu kishi ketganlar bir joyga bor, dam olgan joylarda o'sha baliq o'sha yerda esdan chiqib qolib ketgan. Keyin ketdilar. Ya'ni hozir aytmoqchi bo'lgan joyimiz shuki, Qur'onda xuddi shu qissani aytib berib turib, falamma jawaza qala li fatahu atina ghada'ana laqad laqina min safarina hada nasaba.
ular o'sha belgilangan joydan o'tib ketgandan keyin o'zi Hazir alayhissalomni Hazir alayhissalomga yo'liqishlik kerak bo'lgan joydan o'tib ketgandan keyin Musa alayhissalom charchadilar. Aytdilarki, bizni ovqatimizni olib kelgin, bir tamaddi qilib olaylik, juda qiynalib ketdik safarda, charchadik, dedilar. Keyin haligi g'ulom aytdiki, haligi dam olgan joyimizda men esimdan chiqib baliq o'sha yerda qolib ketgan ekan. Keyin qaytdilar ular asarlariga. Shunda ulamolar aytishadiki, Musa alayhissalom bilan g'ulomi ikkalasi belgilangan chegaradan o'tuvdi, charchadi degan. Ya'ni biz charchadik dedilar-ku Musa alayhissalom. O'sha joygacha charchamay borgan. Shundan ma'lum bo'ladiki, kim chegaradan oshsa charchaydi degan. Kim chegaradan o'tib ketsa, bu odamga charchoq keladi degan fikrda aytishgan. Mana bu tadabburdan keyin kelib chiqyapti. Masalan, Yusuf alayhissalomning surasida ham keladi. Yusuf alayhissalom voqeasida u kishi akalari o'ldiramiz deb turib, keyin quduqqa tashlab, u kishi qamalib, qamoqdan chiqib, podshohga vazir bo'ladi. Ya'ni podshohning o'rnida podshohning ishini bajarayotgan odamga aylanadi. Keyin vaqti nimasi bilan ocharchilik bo'lib ketib, Shom diyoridan u kishining akalari ovqat so'rab keladi Misrga. Misrda butun hammaga bug'doy tarqatadi bular. Keyin keladi o'shanda Yusuf alayhissalomning ukalari Binyamin o'zini oldida olib qolmoqchi bo'ladi Yusuf alayhissalom. Haligi podshohni o'lchaydigan nimasini idishini u kishining nimasiga tiqib qo'yadi. Rohliga, ya'ni olib ketadigan narsalarni ichiga tiqib qo'yadi ukasinikiga. Keyin endi qaytamiz deb turgan paytda bir nido qiluvchi aytadiki, "Ey jamoa, sizlar o'g'ri ekansizlar." Ular aytadiki, "Biz hech narsa o'g'irlaganimiz yo'q, biz o'g'ri ham emasmiz." Shunda, "Agar o'g'ri chiqsa, ichlaringdan nima jazo beramiz?" deganda ular aytishganki, o'g'rini jazosi shu tayin hamma bilgan jazo. U paytlarda o'g'rini jazosi o'g'ri o'sha o'g'irlangan odamga qul qilib berilgan. O'g'ri o'g'irlangan odamga qul qilib topshirilgan, xohlaganingni qil degan. Shu jazosi biz rozimiz bunga degan. Keyin ular izlashda, haligi narsani izlashda akalarini idishlardan, joylardan izlashadi-da, oxiri nima ukasini nimasidan chiqaradi. Summa istakhrajaha min wi'a'i akhi. Mana shu joyi bizga kerak joy hozir. Summa istakhrajaha degani shundan chiqarib oldi deyapti. Istakhraja kalimasi arab tilida chiqarib olish degani. Mana arab tili o'qigan kishilar ko'p buni tushunadi. Summa istakhrajaha min wi'a'i akhihi. Keyin o'zini akasini o'sha Binyominni nimasidan narsalarini ichidan uni topib chiqdi degan. Istakhraja kalimasi nima uchun shu yerda akhraja hadimasdan istakhraja deyapti? Istakhraja kalimasi arab tilidan ma'lumki, bir narsani olish paytida joyini bilgan narsani olishlik istikhroj deyiladi degan. Xuddiki, masalan, cho'ntagingizda pul bor. Bilasiz, qayda turgan, qaysi cho'ntakda. Shunday qo'lingizni tiqib turib olib chiqasiz, buni otini istikhroj deyiladi. Masalan, bir narsani bir kitoblarni orasiga bir narsani bir bekitib qo'ygan bo'lsangiz, kitoblarni orqasida turgan bo'lsa, qo'lingizni tiqib turib o'sha joydan shu kerakli narsani shunday topib chiqishligingiz istikhroja deyiladi. Shunday haligi narsani bunda izlab ham o'tirib, summa istikhroja degan aynan o'sha qo'ygan joydan, bilgan joydan oldi degan. Va o'sha narsada ham ular aytmaganki, agar sizlar o'g'ri bo'lsanglar yoki yolg'onchi bo'lsanglar, bu jazosi nima? Deganda jazosini o'zlaring bilasizlar. Keyin uni, ya'ni haligisi ukasini nimasidan topib olganda o'shani Qur'onda o'g'ri deb aytmagan. Ukasini joyidan chiqarib oldi uni degan. Chunki o'g'ri emas edi u ukasi. Mana shunga o'xshagan bir misollar Qur'onda agar tadabbur qilsak nihoyatda ko'p bu. Biz mana shu tadabbur bilan Qur'onning ma'nosiga yetib boramiz. Ana o'shanda keyin Qur'ondan rohatlanamiz, o'shanda ta'sirlanamiz, o'shanda Qur'on bizga nur bo'ladi. Lekin Alloh subhanahu va taoloning qadari bilan biz boshqa bir millat odamlari bo'ldik. Arab bo'lmadik, ya'ni Qur'onni tushunmaymiz, tilimiz boshqa tilda gapiramiz. O'shaning uchun bizga juda ham mas'uliyat katta bo'ladi. Ya'ni bu uchun biz nima qilishimiz kerak? Qur'onni o'rganishlikka harakat qilishimiz kerak. Yoki bo'lmasa, o'rgana olmasak, o'rgangan kishilarni atrofida doim o'sha Qur'onning atrofida aylanishlikka harakat qilish kerak. Xuddiki buni misoli Rom bilan g'azovat qilgan paytda sahobalar
sahobalar va tobiinlarni soni, umumiy mujohidlarni soni 36,5 kishi bo'lgan ekan. 36,5 mingta. Shundan mingtasi sahobiy bo'lgan. Mingtasi sahobiy bo'lgan, 100tasi badriy bo'lgan ekan. Mana shu sahobiylar va badriylar xuddiki jasaddagi suyakday bo'lgan mujohidlar ichida. Ular jasaddagi xuddi suyak. O'sha uchun ham yo'l-yo'lakay ular ta'lim olib ketavergan ularda. Jihodga ketyapti yo'l-yo'lakay ularda Rasulullohdan eshitgan narsalarni, fiqhiy hukmlarni, boshqa narsalarni, ibodatlarni o'rganib ta'lim olib ketavergan. Mana bu o'sha sahobalar xuddiki jasaddagi suyakday bo'lgan. Nimaga sahobalar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni tarbiyalarini to'liq olgan kishilar bo'lgan ular. Xuddiki Ibn Mas'ud aytganlari kabi Alloh taolo ularni tanlab oldi. Alloh qavmun ixtarohumulloh. Ularni Alloh tanlab oldi. Ularda bir takalluf yo'q bo'lgan odamlar. Qalblari musaffo bo'lgan odamlar edi. Xuddiki hayotda tirik yurgan Qur'onga o'xshardi ular. Mana shunday odamlarni atrofida ular yig'ildilar va shu bilan to'g'ri ummat bo'ldilar. Alloh subhanahu va taolo xuddi mana shu ummatni maqtadi. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Sizlar odamlar uchun chiqarilgan yaxshi ummat bo'ldilar deb. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xuluqlari haqida Oysha onamizdan so'ralingan paytda aytdilarki, kana xuluquhul Qur'an. Rasulullohning xulqlari Qur'on edi degan. Ya'ni Rasululloh tirik Qur'on edilar. Rasulullohning yonidagi kishilar ham xuddi shunday edi. Rasulullohchalik bo'lmasa ham, lekin Rasulullohga o'xshashlikka harakat qilgan odamlar edi. Abu Bakr, Umar, Usmon, Ali Rasulullohga eng yaqin odamlar, eng o'xshovchiroq odamlar bo'lgan. Rasulullohga o'xshovchiroq bo'lgan. Dunyoni tark qilishliklarida, shijoatlarida, ilmda hamma tomonda Rasulullohga o'xshash, hattoki ba'zi joylarda Rasululloh aytgan gapni aytgan, eshitmasdan turib ham. Mana Abu Bakr roziyallohu anhu ning misolini aytamiz. Hudaybiya sulhida mushriklar bilan sulh tuzib turib, musulmonlar umra qilmasdan qaytib ketishlikka Rasululloh kelishib, ular bilan va'dalashgandan keyin bu musulmonlarga juda og'ir botdi. Hatto Umar ibn Xattob bu narsani ko'tara olmadi. Ihrom o'rab kelib turib, Hudaybiyadan shunday haramga 20 km qolgan joydan o'sha joydan qaytib ketishlik juda og'ir bo'lgan. Borib Abu Bakr roziyallohu anhu ning oldiga borib, Rasulullohning oldilariga borgan, "Ey Rasululloh, siz tushimda ko'rdim" deganingiz. Biz Ka'bani tavof qilishligimizni xo'p tushimda ko'rganman. Tavof qilmay qaytyapmiz-ku deganda, "Men shu yil qilamiz" deganim yo'q-ku senga degan. "Albatta tavof qilamiz inshaalloh" degan. "Men Allohning rasuliman" dedilar Rasululloh. "Allohga qasamki men Allohning rasuliman. Alloh taolo o'zini va'dasida hech qachon yolg'onga chiqarmaydi. Alloh taolo menga va'da qilgan narsani bajarib beradi va men Allohga osiy bo'lmayman" deganlar. Keyin Rasulullohning oldilaridan ketib Abu Bakr roziyallohu anhu oldiga borgan, to'g'ri Umar roziyallohu anhu borib, "Ya Abu Bakr, Rasululloh tushimda ko'rdim" degandilar. "Mana umra qilmasdan qaytib ketyapmiz" deganda Abu Bakr Rasulullohning so'zlarini so'zma-so'z aytib bergan. "Vallohi u kishi Allohning rasuli, u kishi Allohga osiy bo'lmaydilar, Alloh taolo u kishiga va'dasini bajarib beradi" deb turib o'sha so'zma-so'z aytib bergan. Rasululloh nima degan bo'lsalar Abu Bakr roziyallohu xuddi shu gapni aytib bergan. Nima uchun bunchalik bo'ldi? Tashabahat qulubuhum, qalblar o'xshovchi bo'lib qolgan. Rasulullohning yonida yuravergandan keyin Rasulullohning fikrlari, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dunyo qarashlari mana shu iymon e'tiqod sahobalarga o'tgan. Mana bu shu solih kishilarning atrofida yig'ilishlik bilan bo'ladi. Bizga hozir juda ham katta zarur bo'lgan narsa Qur'onga qaytishligimiz kerak. Qur'on xuddiki inson jasadida suyak qanday o'rinda bo'lsa, dinda Qur'on xuddi mana shunday o'rinda yoki bundan ham bir boshqacharoq o'xshatish qilsak bo'ladi. Agarda badanda suyak bo'lmasa, u badan hech nima bo'lmaydi. Qur'on ham xuddi shunday, sunnat uni ustiga qoplangan go'sht desak bo'ladi. Agarda badanda suyagi bo'lmasa, u go'sht hech narsa qilolmaydi. Shu bilan mahkam bo'ladi. Qanchalik suyagi baquvvat bo'lsa, shunchalik u jasad baquvvat bo'ladi. Suyak jasadni ushlab turgani kabi Qur'on ham xuddi shunday narsa. Lekin buni biz tadabbur qilib turib, o'rganib undan foydalana olishligimiz kerak. Qur'ondan maqsad faqat uni yodlab olishlik va uni tilovat qilib yurishlik emas bu. To'g'ri, yodlash, tilovat qilishlik bu ajr savob. Lekin maqsad emas. Sahobalarning aksarlari Qur'on yodlamagan. Hofiz bo'lishmagan, lekin hammalari Qur'on ma'nosini tushungan. Qur'onga amal qilgan ular.
Mana shu uchun ham ular butun yer kurrasini tiz cho'ktirdi ular. Mana shu Qur'on bilan. Bu Qur'onda avvalgilarni va keyingilarni ilmi bor bunda. Kim agar shu bilan gapirsa, eng to'g'ri gapni gapirgan bo'ladi. Kim agar mana shu bilan hukm qilsa, eng to'g'ri hukmni qilgan bo'ladi. Biz qachonki mana shu Qur'ondan uzoqlashdik, bu Qur'on bizdan chiqqan paytda o'zimizni yo'limizni yo'qotdik. Mana shu narsaga hozir biz qaytishligimiz kerak bo'ladi. Bu uchun Qur'onga olib borayotgan darsliklarni o'rganishlik bizga vojib bo'ladi. Va agar o'zimiz o'rgana olmasak, o'shani bilardi deb o'ylagan odamlarimizdan so'rash kerak, doim mana shu Qur'onga bog'lanish kerak. Tarjimalarni o'qish kerak uni. Qur'onni tafsirlarini o'qishligimiz kerak. Ulamolar qanday Qur'on bo'yicha qanday ya'ni yo'l tutganlar. Mana shu bu masalada eng men foydali deb o'ylagan ya'ni narsa Ibn Qayyim rahimahullohni Qur'on bo'yichagi fikrlarini ko'p o'qish kerak talab bilimlar. Mana bu narsa nihoyat darajada Qur'onni shunaqa davosini qalblardagi kasallikka qo'yib qo'ygan u kishi. Agarchi u kishi tafsir kitoblarini yozmagan bo'lsalar ham, lekin Qur'ondagi har bitta masalaga tegishli oyatlarni shunday joy-joyiga keltirgan. Masalan, rizo haqida yoki g'azab haqida, sabr haqida nima haqida gapirsalar, shu sabrga tegishli hamma oyatlarni keltirib turib, undan maqsad nima ekanligini Qur'on bilan tushuntirib qo'yganlar. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo u kishini qalbini bir nurlantirgan odam bo'lgan. Kitoblarini o'qisak juda ham katta bir manfaatdir. Ana shu kitoblarni tarjima qilinganlari bo'lsa yoki shu kitoblardan tarjima qilgan kishilardan foydalanib, Qur'on ma'nosiga tushunishlikka biz harakat qilishligimiz kerak. Keyin yana bitta nuqta shuki, Qur'onni tarjimasini o'qiymiz biz, lekin tarjimasi u Qur'on bo'lmaydi. Tarjimasi Qur'on bo'lmaydi. Bizga tushunishlikka yordam beradi u. Chunki bir lug'atni ikkinchi lug'atga tarjima qilgan paytda aynan o'sha ma'noni ifoda qildi deyishlik juda qiyin narsa. Imom Shotibiy rahimahulloh o'zlarini maqosid kitoblarida shu Qur'ondan maqsad haqida gapirgan paytlarda lug'atlar haqida ham gapirib aytganlar. Lug'atlar agarda bitta-bitta kalima olib qaransa bir-biridan farq qilmaydi. Masalan bir varaq, varaqni olayotgan bo'lsak o'zbek tilida nima deyiladi buni? Rus tilida nima deyiladi, ingliz tilida nima deyiladi, har bitta, masalan, xitoy tilida nima deyiladi, har bitta lug'atni o'ziga yarasha bir, bunga bir lug'ati bor. O'sha lug'ati shu ma'noni ifoda qiladi. Bunda lug'atdan lug'at farq qilmaydi. Bu yerda farq qilayotgan joyi shuki, kalimalarni bitta-bitta bir-biriga jamlab turib bir so'z yasagan paytda, ana unda bu yasalgan narsani boshqa lug'atga tarjima qilib bo'lmaydi. To'g'ri unda maqsad qilingan maqsadni aytishlik mumkin. Lekin u yerda yo'l-yo'lakay chiqatgan katta bir ma'nolar bor. Yo'l-yo'lakay chiqatgan, hozirki masalan Yusuf alayhisalom surasidan summastakhrajaha min wi'ai akhihi deganda nega istakhraja kalimasini aytdi? Ya'ni istakhraja kalimasi arab tilida nimaga dalolat qiladi? Buni o'zbekchada ta'bir qilib bo'lmaydi buni. Yoki boshqa bir lug'atda uni ta'bir qilib bo'lmaydi buni. O'sha uchun ham Qur'onni o'zini ma'nosini biz o'qib o'rganishligimiz kerak. Lekin o'sha narsaga yetkazadigan tarjimalarini o'qishligimiz bizga yordam beradi. Hozir alhamdulillah ancha muyassar bo'ldi bu narsa. Tarjimalar chiqdi. Eng qisqa-qisqa suralarni tarjimalardan o'qib biz nimani o'qiyapmiz, o'shani tushunib, aytayotgan narsalarimizni tushunib, o'qib, o'rganib harakat qilsak, inshaalloh mana shu yo'lga tushsak agar bu yo'lni oxiri ilmni oxiri bo'lmaydi o'zi. Lekin muhim Allohning kitobini men o'qiyman, shuni tushunaman va hayotimga tatbiq qilaman degan niyatda yo'lga tushilinsa, muhim yo'lga tushishlik, yo'lni oxiriga yetib borishlik emas. Agar niyat shu bo'lsa, inshaalloh u oxiriga bordi hisob bo'ladi. Shuning uchun ham aytiladi, niyatul mu'min khayrun min amalihi. Mu'minning niyati amalidan ko'ra yaxshiroq degan. Bu narsa biz uchun nihoyat darajada muhim narsa bu. Hozir bizda g'aflat bosdi. Odamlarda Qur'ondan tamoman yuz o'girishlik paydo bo'ldi. Uni tilovatidan ham yuz o'girdik. Tilovat qilganlar uni faqatgina bir xuddiki Alloh taolo haligi ahli kitoblar haqida aytgandek illa amaniya va inhum illa yazunnun illa amaniyani tafsirida tilova degan faqat tilovat qiladi ular degan. Tilovat qiladi, lekin nima deganliklarini o'zi tushunmaydi. O'sha uchun ham Ibn Taymiya rahimahulloh aytadilarki, agarda kimda kim
tadabbursiz Qur'on o'qiydigan bo'lsa, Qur'on ma'nosini tushunmaydigan bo'lsa, u odamni oldida dini faqatgina gumon va xayollardan iborat bo'lib qoladi degan. Inshaalloh mana shu ma'noni biz kelasi darsimizda bu ma'noni sharhlaymiz. Bu nihoyat darajada biz uchun kerakli bo'lgan narsa. Alloh subhanahu va taolo hammamizga to'g'ri fahm bersin. Alloh taolo dinida tushungan kishilardan qilsin. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, kimgaki Alloh taolo agar bir yaxshilikni xohlasa, uni dinda faqih qiladi deganlar, bizni faqihlardan qilsin hammamizni. Dinni tushungan kishilardan bo'laylik. Alloh subhanahu va taolo Qur'onni nima maqsad uchun tushirgan bo'lsa, xuddi shu maqsadga muvofiq odamlar bo'lishlikka Alloh taolo o'z tavfiq bersin. Subhanakallohumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastag'firuka va natubu ilayk.